Almazbek Atambayev Qirg'iziston prezidenti sifatida bergan so'nggi matbuot anjumanida Qo'shma Shtatlar Qirg'iziston va O'zbekistonni urushtirishga harakat qilganiga ishorat berdi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Issiqko'l viloyatining Cho'lponota shahrida o'tgan an'anaviy matbuot anjumanida prezident Almazbek Atambayev: "Если вы имеете в виду то, что мы выставили американскую базу из Кыргызстана". Agar siz mamlakatdan Amerika bazasini chiqarganimizni hamda bizga amerikaliklar ikkinchi sortdagi odam sifatida qarashlariga ijozat bermayotganimizni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, aytishim mumkinki, menda, ayniqsa demokratlar hukmronligi davrida Davlat departamenti olib borgan siyosatga nisbatan hech qanday iliq hissiyotlar bo'lmagan, dedi Atambayev jurnalistlarning navbatdagi savollaridan biriga javob berar ekan. Qirg'iziston prezidenti 2014-yilda AQSh bazasini Qirg'izistondan chiqarilishiga birinchi galda xavfsizlik masalasi sabab bo'lganini ta'kidlar ekan, ayrim mamlakatlar Bishkekdagi AQSh samolyotlarini bombardimon qilishi mumkinligi haqida ochiq ogohlantirganini esladi. Мне некоторые страны открыто сказали, что если надо будет, мы запустим ракеты по американским самолетам. Вы знаете, проблемы были у них большие с тем же Ираном. Prezidentning iddao qilishicha, вскоре после этого покойный Ислам Абдуганиевич Каримов заявил, что в Средней Азии, в Центральной Азии возможно война заводов. Bu voqealardan ko'p o'tmay, marhum Islom Abdug'aniyevich Karimov Markaziy Osiyoda suv uchun urushlar bo'lishi mumkinligi to'g'risida bayonot berdi. Esingizdami? Bu voqea 2014-yilda bo'lgan edi. Shundan so'ng 3 oy ichida amerikaliklar Karimov rejimiga 328 ta zirhli mashinani topshirdi, deb bildirgan Almazbek Atambayev, bundan maqsad qardosh o'zbek va qirg'iz xalqini bir-biri bilan to'qnashtirish bo'lgan, deb hisoblashini aytdi. Ведешь совсем другую игру, совершенно страшную причем, на то, чтобы столкнуть два народа, родных, кыргыз, узбек, виртуганы. У нас с узбеками было общее государство, Коканское ханство. Qo'shma Shtatlarning Bishkekdagi elchixonasi hozircha prezident Atambayevning bu bayonotiga rasman munosabat bildirishdan tiyilmoqda. Xavfsizlik masalalari bo'yicha ekspert Marat Imanqulov prezidentning so'nggi matbuot anjumaniga munosabat bildirar ekan: "Men qanday ayta olaman seni? Cho'ng ikki cho'ng jirrava menen teng ato bo'lib sulish. Biz ikki buyuk davlat, Rossiya va AQSh bilan tenglashib, ular bilan o'zaro tenglik sharoitida so'zlashyapmiz deb ayta olmaymiz. Hozirgi sharoitda biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, global chaqiriqlardan o'zimizni himoya qila olmaymiz va buyuk davlatlar qo'lloviga muhtojmiz", dedi Marat Imanqulov. 2017-yilning 15-oktabrida mamlakatda yangi prezident saylanadi. Qirg'iziston konstitutsiyasida bir shaxs faqat bir marta 6 yillik muddatga prezidentlikka saylanishi mumkinligi qayd etilgani bois Atambayev bo'lg'usi prezidentlik saylovida ishtirok eta olmaydi.